o'ylantirmasimdan oldin o'g'lim juda mehribon edi. Men hech qatga ishonmasdim. O'g'lim faqat xotinining gapiga ishonardi. Men gapimga ishonmasdim. Hozir siz hamma aybni keliningizga qo'yapsiz-da, lekin asosiy ayb o'g'lingizda. Ayollar so'ziga erkak kishi babir qarar ekan, baribir o'shani yonini olardi. Hamma katta qilgan o'g'lini o'ylaydi. Haq. Qizni katta qilgan boshqalar ham bor-da endi. Voy, men qizimdek qariman, mehr beraman, qulchilikka keldim uyingizga deyishadi. Lekin borib olgandan keyin qizga quldek muomalani boshlashadi. Kelinlik ko'rlik qilyapti, ko'p kelinlar darrov eriga boshqacha qilib gapiryapti. O'sha uchun hozirgi paytda kelin bilan qaynana birga yashamasligi kerak. Biz hech qaysimiz boshqalarni kutganidek bo'lishga majbur emasmiz. Qaynana qaynatasini duosini olgan kelinlar hech qachon kam bo'lmaydi. Alohida chiqib ketdi degani bu duo olmaydi degani emas. Qaynananing xizmatini qilmagan kelin nima kerak bor? Assalomu alaykum. Efirda zarb ko'rsatuvi. Har doimgidek og'riqli hamda dolzarb mavzular. Bugungi ko'rsatuvimizning mavzusi xotinning quli. Odatda yigitlar uylansa, xotini shirinlik qilib o'z ota-onasini unutib qo'yishadi va ularga shunday ta'rif beriladi. Yana shunday yigitlar borki, uylangandan keyin onasining aytgan chizig'idan chiqa olmaydi va ularga onasining bolasi deya ta'rif berishadi. Aynan ushbu ikki ta'rifga xos bo'lgan qahramonlarimiz murojaatlari bilan tanishamiz. Bizdan uzoqlashmang. Dastlabki qahramonimiz o'g'limni katta qilganimdan keyin suyangan tog'im bo'ladi deya umid qilganlar, lekin afsus, nima bo'lgan? Keling, voqealarni o'zlaridan eshitsak. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Ko'rsatuvimizga xush kelibsiz. Rahmat. Marhamat. Va alaykum assalom. Men 59 yoshda birinchi guruh nogironiman. Xo'jayinman birinchi guruh nogironlari. 2 o'g'il, 2 qizim bor, 4 farzandim bor. Qizlarimiz aytgan, o'g'lim uylantirmasimdan oldin o'g'lim juda mehribon edi. Men hech qatga ishonmasdim. Uni sizdan boshqa men hech kimim yo'qdirdi. Aylantirib kelardi, o'ynatib kelardi, hamma joyga olib borardi. Nimaki bo'lsa, hamma narsani bo'lishardi menga. Onajonmas, hech qachon xafa qilmayman dedi. Yaxshi to'ylar qilib berdim. Iloy baxtli bugun bolam dedim. Siz tanlaganmisiz yoki o'g'lingiz sevishib turmush qurishganmi? O'g'lim tanlagan. Men boshqa qiz olib beraman deganimda opa men faqat shuni olaman dedi. Men aytdimki, bolam, hamma o'z teng-tengi bilan desam, shuni yaxshi ko'raman, shuni olaman dedi. Nega teng-tengi bilan? Nima bo'lgandi? Xo'jayinim bilan birinchi guruh nogiron bo'lganimiz uchun bizani tushunadigan oila bo'lsin dedim-da. Tug'ma nogironmiz-a, ko'z bo'yicha xo'jayinim bilan 7 yoshimda operatsiya qildirganlar, 12 yoshimda azgina bo'lsa ham ko'radigan bo'ldim. Xo'jayinim umuman ko'rmaydilar. Bitta narsadan xafa bo'lganim. Bo'yotgan qudi bolalaringlar ko'rmasmi dedi. Bolalarim oldagish. Xudodan so'raganman. Sog'lom dedim. 4 bolam bor, hammasi sog', navaralarimgacha sog' dedim. Nogironni nogiron tug'ilmaydi-ku. O'g'lim faqat xotinining gapiga ishonardi. Men gapimga ishonmasdi. Ishdan kelganda, oyijon bunaqa dedilar, menga choy bermadilar, ovqat bermadilar, qishni bekitib qo'ydilar. Men hech qachon ovqat bekitmaganman. Hali dini ham xolida turadi. Biz eski xolida turamiz. Gazxonada ham hamma narsa hech qachon men qolib kelt uyimda bo'lmagan. Birinchi boshlanganda aynan shu qizni olaman degan joyda siz ko'nglingiz dars ketganda shu joyda bo'ldi mana. O'zingiz shu ssenariyda yashagansiz. Ya'ni o'g'lim uylansa o'zgarib qolmasmikan? Miyingizda shu ssenariy bo'lganda. Bolani yaxshi ko'rgan qizini qaynona hech qachon tekshirmasdan olib bermaslik kerak. Erkaklar yurgan qadamida metroni bitta bekatidan ikkinchi bekatigacha bitta qizni yaxshi ko'rib qolishi mumkin. Birinchi tekshirib o'zaro qaynonaga ham yoqqanidan keyin, onasiga ham yoqqanidan keyin olish kerak. Qaynonalarda shunaqa narsa borki, jamiyatda bitta oila yaxshi yashayotgandan xursand bo'lish o'rniga, bu xotinini gapini qilyapti. Misol uchun, qaytanga xursand bo'lish o'rniga darrov yomonlashib boshlaydi. O'g'lim ham misol uchun umunam zo'r bo'yapti, men bilan menga mehr bermayapti demayapmi? Men uni misol uchun erkalatsa, bu narsa olib kelsa hech qachon yo'q demayman. Men xursand bo'laman. Bir-bir bilan urishsa ham men aybdor bo'laman. Nima uchun? Qaynonalar yomon bo'laveradimi? Keyin urishdim. Haqiqatda buni bo'ynimga olaman. Hali militsiya, uchastkavoy, hali mahalladan oqsoqollar keladi. Oxir aytdim. Meni endi ko'ryapsizlarmi? Men shuncha paytdan beri uyimda janjal bo'lmagan. Meni kelin qilib uyimdan chuv chiqdi. Keliningiz necha yosh? 29 yoshda. 3 bolasi bor. Har doim 2 qat bo'lishdan oldin 2 qat bo'lishimdan ketadi. 1 yil, 2 yil o'yda o'tiradi. Bormagin desangiz,
Men erim cevap verdi, oğlu cevap verdi ki tamam. Varsa malumun degen söz yok. Men eğer kızım kese var ki, böyle oturduğumu, yediğimi, içtiğimi, bir cana var gündeyim. Adı o zaman koymayla, bir gün yatadı ya iki gün yatadı, uzakka çüşken, borların ketleri. Bu kongruk şu oydu. Nojeyle onası yılınıp alıp oturadı. Şu mümkün mü? Mayla, ben yaman ayol buley. Hop mayla, ben de ayıp olsun. Nojeyle, hop o akıllıyken. Nega farzandim, ey qizim nima qilasan? Mamta kineyim bor, mamta okeyim bor. Seni men turmushga bergim, 2 kunlik hadib kelaversang, kelaversang nima bo'ladi? Men tushunmadim lekin. Hozir xotin keliningizni hamda nevarangizni qancha vaqt mobaynida ko'rmayapsiz? 1 yil, 1 yarim yildan beri ko'rmayman. 1 yarim yil vaqt ichida o'g'lingiz sizdan xabar olib turibdimi? Yo'q, keladi. Bir kun, iki gün yatadı, iki gün yo'q bo'lib ketadi, kelmaydi. 3 gün, 4 gün yatadı, ertalab keladi, kechqurun ketadi. To'g'ri. Keyingi payt mana mana shu 1 oy, 1 yarim oy ichida ozgina produkt qilib beryapti. Ungacha qilib bermagan. Ungacha men o'zim pensiyamga. Hozir muammo nimada? Kelin u uyda o'tirib, onasini uyda o'tirib, o'g'lim ikkita uyli bo'lib, na yo na yo mehr bermay, yo'da ham, yo'da ham osilib yuraveradimi? Hozir siz hamma aybni keliningizga qo'yapsiz-da, lekin asosiy ayb o'g'lingizda. Chunki tarozini pallasini bir xil ushlamagani uchun o'zi har narsani hal qilishi mumkin edi-ku o'g'lingiz. Ayollar so'ziga erkak kishi babr qarar ekan, baribir o'shani yonini olardi. Bizni ko'pincha bir tarafdan qaraymiz-da, xuddi onaga qiyin bo'lgan yoki kelinga qiyin bo'lgan deymiz, erkaklar qolib ketaveradi. O'zi aslida eng qiyini erkaklarga onasini aytganini qilsa, maminni sino onasini bolasi deydi. Xotinni gapini qilsa, xotinni quli deydi. O'zi erkak haq tarafida turishi kerak. Qonunimizda bir inson boshqaga bo'ysundirilmagan, teng huquqli deyilgan. Kelin onaga, qaynanaga, qaynana yana kimgadir, kimdir kimgadir bo'ysundirilmagan. Endi men qonun bo'yicha yetishga majburman, kimgadir yoqsa yoqmasa. Islom dinimizda ayolning haqqi faqat eri oldida. Mani to'g'ri tushunish kerak, bu mani gapim emas. Siz onaxon bitta gap aytdingiz, uyga ketganda mendan ruxsat so'rab ketmaydi. Kelin to'liq onaga bo'ysundirilish kerak degan gap aytdilar. Davlat miqyosida gender tenglik bo'yicha gapiriladigan darajaga chiqdik. Qachon bu narsa davlat miqyosida gapiriladiki, shu daraja qizib ketganidan, shu daraja lovullab ketganidan. Ayollar huquq o'ta darajada tushirib yuborilganmi, bilmayman. Bu shu darajagacha olib chiqildi. Baraka topkir, u uyga meni ham qizim bor, ikkita qizim bor. Ertaga u uyimga kelaman desa, uning kayfiyatiga qarasa, buning kayfiyatiga qarasa, hamma katta qilgan o'g'lini o'ylaydi. Qizni katta qilgan boshqalar ham bor-da endi. Mani ham boshimda o'tgan shunaqa. O'g'lim, o'zimiz Toshkent viloyatida turamiz. Uzoqdan uylandi. Olib bermayman dedim. Men olib beras oy dedi. Men yaxshi ko'raman dedi. Xo'p, mayli dedim. O'g'lim ko'niga qarab olib berdim. Hozirgi ayollar ko'proq bori zamonaviy yashagisi keladi. Adilni yashagisi keladi. Qaynonalarim boshim tinch bo'lsin, mayli deydi. 3-4 ta nevarasi bo'lsa ham bor, uyinga ertaroq ketaqo deydi. Shunaqa qaynonalarim bor-da. Men aytganmanki, shunda o'g'lim kamroq keladigan bo'lib qoldi, Adilni yashatdim. Kemaytdim, bolam dedim, qizim, kelinimni chaqirib oldim. Menga o'xshab ona bo'lasan, bitta o'g'lim dedim. Yaxshi yonimda bo'lgin dedim. Mayli yashagin dedim. Lekin dedim, bir kun sanam menday bo'lasan dedim. Keyin kelinimga mehr berishni boshladim men. Qanchalik anaqa nima jahli chiqaversa ham men shuncha mehr beraverdim. O'zi yaxshi ko'rib qoldi meni. Oyijon qattasiz. Oylik olsa ham birinchi o'rinda oyijon qattasiz. Men oylik oldim. Keling, ikkita shashlik yeylik. O'g'limni ham boring oyizdan xabar olib keling. Hali delligini to'ldirib qo'ying. Qo'liga pulini bering. Mehrini oling, duosini oling deydi. O'shalarning duosi bilan shunchalik bo'lib yuribmiz deydi. O'shana qilib o'zgartirsa bo'ladi. Siz ham shu yo'ldan foydalanganmisiz? Umuman yaxshi gapirib, shirin so'zlar aytib, mehr berib. Hamma aytganman kelinimga, qizim, meni ikkita qizim uzoqda. Siz meni qizimsiz, siz meni oldimdasiz. Kerak bo'lsa, ana o'zim qizim deb sansirab ham gapirganman. Buni bo'ynimga ham olaman. Kelinni erkin holatga qo'yib qo'ygansiz. Masalanda shu unga mehr berayotganda o'zingiz borki me'yorida olib borishingiz kerak edi. To'g'risida. Agar erkin qo'yib yuborsangiz ham o'sha o'g'lingizga nima qilar? Polni sizda mehrini ozgina sovib qoladi-da. To'xta, mehr berish hamcha chegarasi bor. O'g'il farzand katta qilayotgan onajonlarimizga men psixolog sifatida tavsiya bergan bo'lardim. Mana shu mehr berishi o'zini yosh davrlari bor. Farzandingiz 10-11 yoshga yetdimi, balog'atga qadam qo'yayotdimi, unda o'sha gormonal o'zgarishlar sodir bo'lishni boshlaydi, ya'ni o'spirinlik davriga kirishi boshlagan paytda biz ona sifatida o'g'lim, endi biz yopishib quchoqlashib so'rashmaymiz. Narro turasan.
mamını qilasan, mamnaqa bo'ladi, bunaqa so'rashiladi, bo'ldi. Endi katta bola bo'lsan deb unga shu huquqni berishimiz kerak. Mehrni siz qancha chegaralasiz, ana o'shanda bola ona mehridan uzilib o'zini sevgi obrazini to'g'ri tanlashi biladi. Va o'zini sevgisini to'g'ri tanlagandan keyin ona haqiqiy ona rolida qoladi, ayoli o'zini ayol rolida qoladi. Mana shundan keyin onaga mehr boshqachaligini his qiladi, ayoliga boshqacha mehr berish kerakligini his qilishni boshlaydi balog'atga yetgan davrda bola. Va uylangandan keyin ham u o'sha oltin tenglikni ushlashi kerak. Opamizda ham masa ayb. Ular ham o'sha mehrlarni uzolmaganlar vaqtida, chunki onali ularga kimdir o'rgatmagan. Aslida turmush qurish yoshida faqatgina biz hozir aytibmiz, kelinlarni o'qitish kerak, kuyovlarni o'qitish kerak, yo kerak bo'lsa qaynana qaynata o'sha oila bilan ishlash kerak. Chunki ajrimlar shu sabab ko'payib ketyapti. Nimaga? Uylangungacha o'sha sovchi bo'lib borishadi-yu qaynonalar. Voy, men qizimdek qariman, mehr beraman, qulchilikka keldim uyingizga deyishadi. Lekin borib olgandan keyin qizga quldek muomalani boshlashadi. Bizani davrdagi ayollar or nomisi bo'lgan, qaynana qaynata gapirsa yerga qarab turgan, xob bo'ladi oyijon, bilmanman, bizani vazifamiz deb bilardik. Kechiring oyijon, bilmaganimni o'rgating. Hatto bir narsalarni gapirishga uyalardik, xijolat qilardik. Lekin hozir kelib bitta gap bo'shlab olganman. Uli erimni aytganini qilsam bo'ldi. Yo'q. Inson hammamiz qarimiz, hech kim yosh bo'lib qolib ketmaydi. Hozirgi qaynanalar 9-10 da turadimi? 11 da turadimi? 8 da turadimi? Voy uxlab olsin. Voy nima qilyapsan? Men qiynalganman. Voy menda nima bo'lgan? Mana shu dam avvala qolsa hamma narsani qilib qo'yapti. Lekin kelinlik ko'rlik qilyapti, ko'p kelinlar noto'g'ri noshkurlik qilyapti. Sal qaynana mamini qilib qo'ying, bolam. Jonim bola, mamini mamna qilib qo'ying yoki mamitda bizda mamnaqa sharoit deb tushuntirsa, darro eriga boshqacha qilib gapiryapti. Ona uje yomon ko'rinyapti. O'sha uchun hozirgi paytda kelin bilan qaynana birga yashamasligi kerak. Chunki bitta oshxonada ikkita xo'jayin bo'la olmaydi. Bu onaxonamizga qaraydigan bo'lsak, hozir bu yerda asosiy sabab ularni kutganlari amalga oshmaganidan. Biz hech qaysimiz boshqalarni kutganidek bo'lishga majbur emasmiz. Xuddi shu kabi boshqalar ham biz xohlaganimizdek bo'lishga majbur emas. Chunki hozirgi jamiyatda rivojlanish ketyapti. Katta qilgan farzandi go'lay bo'lib chiqib ketish kerak. Ota-onaning mazasi yo'qdir. Kasal bola tashlab ketadi degani yo'q. O'g'il tashlab ketmaydi. O'g'il har doim ota-onasini o'rniga qo'yadi hurmat e'tiborini. Ota-onasini, qaynana qaynatasini, duosini olgan kelinlar hech qachon kam bo'lmaydi. Mana shu yerda ayolni o'tirtirdi. Degani bu duo olmaydi degani emas. Yo'q, hali aytayotganimiz yo'q. Shunaqa bo'lishi kerak. Uyda bo'lib chiqib ketgan bo'lsa ham baribir duosini olish kerak ekan. Masalan, qarangda siz aytasiz. Mana shu pastayli bu onaga mehr berib qolib ketmaydi. Uni ham farzandi bor, oilasi bor. Oilasiga mehr beradi, farzandiga mehr beradi. Onasiga ham vaqti bilan beradi mehrini. Berish kerak, shunaqa bo'lish kerak. Shuni o'ylash kerak. Hozir yoshlarni baribir ongi, miyasi rivojlanyaptimi? Demak, qaynanani oldida ma'qul emasman degan fikrlar bo'yapti. Oldindan singdiriladi, san mamnaqa bo'lishing kerak, bunaqa bo'lishing kerak deb o'ylayapti. Lekin 18 ga yetgan shaxs, 18 yoshga yetgan shaxs o'zini hayotini o'zi qurishga haqli, o'zi xohlagan ishni qilishga haqli. Yo'q. Assalomu alaykum. Avvalo gapiraylik. Bitta oxirgacha aytib oling, iltimos. Bu yoqda norozilik o'g'lingizda emas, sizda u o'g'lingizni hayoti. Siz bu yerda umuman aralashishingiz kerak emas. Qaynananing xizmatini qilmagan kelin nima kerak bor? Biz oilalarimiz mana xizmatini qilishgan, ota-onaning duosini olgan kelinchi har doim 1-2 bo'ladi. Erini 1 tinga olmaydigan ayollar chiqyapti. 1-2 bo'lmaydi, 2 dunyoda 1-2 bo'lmaydi. Yangi chiqayotgan uzr psixologlarimiz ham nito informatsiya berishyapti. Erga, qaynataga, qaynanaga pachinatsiya qilish kerak. Hozir ong ostida qolib ketgan eski paytlardan u xizmat qilishadi, abdasta ko'tarib, u paytlar o'tib ketgan. Maktabda qattiqdir kerak emas fanlarni qo'ygandan ko'ra o'sha kichkinaligidan psixologiya, dunyo qarashini kengroq qilish uchun shuna fanlarni qo'shish kerak deb o'ylayman. Men Jizzaxga bordim, Jizzax bir joyga bordim. Yangi kelinlar tog'dan, buloqdan suv tashiyapti. Bizni kelinlar jannatda yashayapti. Oilada bitta dangal gap bo'lsa, men yosh bo'lsam ham bilaman shu narsani. Shu paytgacha biz oilamizda kimga ko'proq mehr bo'ldi, kimga necha gram degan gap bo'lgani yo'q. Erkak bo'lib
yaşash kerak bu hayotda. Mayda gap bo'lmasdi kerak. Avvalo onasini xizmatini qilish kerak. Onasini, otasini xizmatini qilish kerak kelin. Nima qilmaslik kerak? Hech qachon unaqa biz yevropalashib ketishimiz kerak emas. To'g'ri tushunish kerak, alohida yashaydi degani bu qaynona qaynotasining xizmatini qilmaydi degani emas, e'tiborsiz bo'ladi degani emas. Bitta uyda yashab turib ham e'tiborsiz, mehrsiz bo'lishi mumkin-da. Hozir ikkita tanlov sizning qo'lingizda. Biz ikkinchi qahramonimiz bilan tanishamiz. Yuqorida ta'rif berganimizdek, onasining bolasi aynan qaynonaning aralashuvi bilan oila buzilib ketgan. Marhamat. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Hamiliga Toshkent shahar Bodomzor mahallasiga kelin bo'lib chiqganman. 2008-yilda to'yim bo'lgan. Turmushga chiqqanimdan keyin qaynonamdan yaxshi kelishib yashaganman. Menga o'sha o'rgatgan qaynonaning xizmatini qil. Bitta o'g'ilga tushganman. Qaynota bo'lmagan, bo'lmaganlar. Qaynotam olamdan o'tib ketgan bo'lganlar. Bilasizmi, o'sha kelin bo'lib chiqqanimdan keyin qaynonaning xizmatini qilganman, hammasini qilganman. Orada farzandli bo'lganimdan keyin qaynonam soat 12 birgacha shu o'tiraslar oldimda deganlar. Biz o'sha farzandli bo'lganimdan keyin men alohida ovqatlanardim, xo'jayinim alohida ovqatlanardi, chunki qaynonam shunaqa shart qo'yganlar. Men qaynonam uylarini tozalayman desam, yo'q, faqat meni xonamni o'g'lim tozalaydi derdilar. Qizg'anish bor edi deb o'tdi. Keyin oradan yillar o'tdi, yana men ikkinchi marta homilador bo'ldim. Shu qaynonam xo'jayinim ishdan kelgunlarcha hovliga yerga yotib olardi, xotini menga qaramadi. Shunaqa darajada qizg'anardilarki, 40 kunlik chaqaloqim bor, katta qizim laringit bo'lib qoldi. Biz tez tibbiy yordam chaqirdi, shifokorlar keldi, bolnitsaga olib ketish kerak. Kechasi soat 12. Shifokor aytdiki, siz boromas ekansiz, yosh bolangiz bor, xo'jayiningiz boradisa yo'q, qaynonam yo'q, o'g'lim hech qayerga bormaydi. Oxiri o'sha banisaga yotganimdan keyin qaynonam erimga aytganlar, agar shu xotiningni talog'ini bermasang, men seni oq qolaman dedilar. Bodomzor mahallani imomi chiqdi, gapiryaptilar, xolajon, ikkita farzand bor ekan, yetim qilmay, bilasizmi, hozir ustingizdan bir choyni issiq suv qo'ysangiz, siz badaningiz kuyadi, lekin siz nari dunyoda javob berasiz, ikkita farzand uvoli juda yomon, do'zax azobida kuyasiz desalar, qaynonam yo'q, men kuysam kuyuvray, lekin men bu ayol bilan yashattirmayman dedilar. 10 yildan beri yashamayman, mana hozir ikkinchi marta uylanganlar, men eshitishim bo'yicha ikkinchi marta ham ajrashib ketganlar. Men lekin hammasiga chidadim, rashk tufayli, o'sha qizg'anish tufayli men ajrashib ketdim. O'zi ko'pgina o'sha sovchilikka borganda bir qo'rquv bo'ladi onalarda. Agar bitta o'g'il bo'lsa, onasi rashk qilishni boshlaydi, oilasi tinch bo'lmaydi degan fikr ham bor. Bu fikrga kim qo'shiladi? Onaga bo'lgan mehr boshqa narsa. Ayolga bo'lgan, ayolga, xotiniga bo'lgan mehr boshqa. Singilga va opaga bo'lgan mehr boshqa. Bu narsalarni qiziga bo'lgan mehr boshqa-da. U kelin keldi, endi menga mehr kamayib, bunga mehr ko'payib ketdi degan narsa umuman noto'g'ri. Afsuski, erkaklarni asosiy mavzusi hozirgi kunda choyxona va nima yeymiz. Hatto choyxonada o'tirganda ham keyingi choyxonada nima yeymiz. Ayollarni asosiy masalasi qaynona kelin bo'lib qoldi. Ikkala tarafning birontasida qanday qilib millatni ko'tarish, bu millatdan ham o'sha buyuk daholar, Al-Xorazmiylar, Beruniylar, Farobiylar chiqishni yana o'ylash degan narsa yo'q. Biz bu yerda hech bir ban anaqani ko'rmadim oilada janjallib. Bu o'qitamiz, o'qitmaymiz yoki o'qitish uchun kredit olamiz, yo'q, olmaymiz. Yo o'qitish uchun qarzga botsam ham o'qitaman, shuni chet elga yuboraman degan joyini ko'rmadim. Davlat bu yoqdan sudlar bilan bo'lib, boshqalar bilan, huquq tartibot organlari bilan imomlarni joriy qilib, yangi shtat birliklarini tashkil qilib oilani birlashtiraman desa, ichkaridan dars ketaveradi. Ichkaridan dars. Buni sababi nima desa, bitta narsani tushunish kerak. Qaynona va kelin o'rtasida chegarani aniq belgilash kerak. Unaqa belgilanmagandan keyin 100% bilar bilmas onaga bo'ysundirilish kerak, qaynonaga deyilgandan keyin uni vlasti oshib boraveradi. Chidab bo'lmaydigan darajaga chiqishi mumkin. O'shaning uchun ham aynan vlastni ushlab turish uchun ham uyni boshqaruvi dinimizda ham erkak kishiga berilgan. Bu singlimni hayoti hozir eshitib o'zim yomon bo'lib ketdim. Chunki 78-yil turmushga chiqqanman, xuddi meni hayotim bulada takrorlangan ekan. Men ham qarindoshga tekkanman, yangi kelinman, xuddi aytganlardek
ona bola o'tiraverishardi de, uyqum kelsa bir bo'lib ketsa ham kirgizmasdilar uyga de, uyqum kelsa bor kirib ketaverdirdilar de. Keyin kirib ketib ketimdan xo'jayinim kirsalar, katta 200-300 litrli baliq turardi. Qahramon eshik taqilaverardi, ikki xonali uyida 5-chi etajda 9 qavatli. Chiq, baliqlarga qaramaysan, baliqlar uxlayapti meni. Bu yoqqa chiq deyaverardilar. Mana shunaqa bitta farzandli bo'ldim. Bitta farzandli bo'lganimda meni ham qaynanam oyoyaling o'sha 5-chi etajdan ko'chaga haydaganda bolamni olib qo'yib, uyga kechasi keldim, kelsam toqtiydi, ota-onam o'tirishibdi, mashinaqa yalang'oyoq keldim, taksiga pul beraveringlar deb yig'ladim. Turmayman men o'tda dedim. Otam olib kelaman dedilar. Onam endi qarindoshlari, yo'q, suv loyqalanib tinadi qizim. Unaqa qilma, ke. Mana shunaqa qilib meni ikkinchi farzandli ham bo'ldim. Baribir hayotim bo'lmadi. Ko'p mana shu holatlar bilan kelishadi. Yosh kelinlar bo'lishi mumkin, qaynanam qo'ymayapti. Yoki bo'lmasam kechqurun 12 gacha birgacha ish qildiradilar, oldilar deb o'tiradilar. Yoki xo'jayinim kelsa, xo'jayinim oldilar deb o'tiradi deydi. Nimaga? Qachonki ayol o'zini eridan mehr topmasa, o'g'lini qizg'anadi. Misol uchun mana Lyubov o'tda o'tirgan qaynonalar ham bor. Agar turmush o'rtog'ingiz bilan munosabati zo'r bo'lsa, keliningiz bilan ishingiz bo'ladimi? Yo'q, o'g'lingiz bilan ishingiz bo'ladimi? Farqi bo'lmaydi siz. Ko'pincha bizada, bizani mentalitetimizda ayollar farzandi uchun yashaydi. Mana shu farzandim uchun yashayman, chidayman hamma qiyinchilikka. Keyin farzandim katta bo'lgandan keyin men undan talab qilaman. Ya'ni endi u men uchun yashashi kerak degan ustanovka bilan yashaydi. O'sha sababli ham qizg'anish, rashk, o'rtaga aralashish, ajrashtirib qayta-qayta uylantirish hammasi shu sababli kelib chiqadi. Agar ayol kishi o'sha farzandi uchun yashayotganda bir oz o'zi uchun ham yashashni o'rganganida edi, bu narsalar bo'lmas edi. Keyin juda to'g'ri aytdingiz, hozir boshida gap bo'ldi. Nimaga uylangandan keyin ajralib chiqib ketish kerak edi? Shu daraja bo'lib qoldiki, erkaklar mustaqil emas, hozir mustaqil qaror qabul qila olmayapti. Bu yoshligidan shunaqa o'rgatilyaptiki, mustaqil qaror qabul qila olmayapti. Ayollar nima desa shuni qiladigan bo'lib qolgan. Har ikkala qahramonning voqealarini eshitdik, lekin har ikkalasida ham erkak kishi aybdorda. O'sha oltin tenglikni ushla olmaganim, onaga yon bosishi, ayoliga yon bosishi bir xil me'yorda ushlay olmagani. Eng katta ayb menimcha aynan o'g'lingizda va turmush o'rtog'ingizda. Yo, me'yor qarang, biz bitta narsani tushunib olaylik. Bu o'rtani ushash, hammani o'zini o'rtasi bor. Akamlar to'g'ri aytdilar, hammani o'zini haqiqati bor-da. O'rtaga aralashmay bo'ldi. Bu uyiga ketib, bu qoladigan bo'lsa, sen olib kelmading, menga bo'ysundirmading. Sen xotinni qulisan dedi. O'rta yo'q bu yerda. Bularning o'zini haqiqati bor. Nega? Shuncha oilani bilaman, o'rta bor, oilalar bor. Ayoliga ham bir xil munosabatda, onasiga ham baxtli oilada. Munosabat ikkala tarafda bir xil. Bittasini tushuning. Erkak kishi tarafida u holatda ham, bu holatda ham, boshqa holatda ham bir xil ketaveradi. Agar erkak kishi o'z o'rnini qo'yib bilganida oilada ayol miq eta olmasdi. Bilasizmi? Agar erkakman degan odam hurmatini joyiga qo'yib, ayol bilib-bilib gapini gapirardi. Siz mana qarang, mana bitta narsa, soat 1 gacha kutib turdi deyaptilar. 1 gacha kutib turdi mana bular aytayaptilar-da. Shu joyda erkak o'rnini qo'yib bera olgan. Bular miq etmaganlar. Shunday vaziyatda turmush o'rtoqlari ayta olsa bo'lardi-ku, ona, men uylanganman, to'g'ri tushuning. Biza oila deb onaga ham to'g'ri tushuntirish mumkinmi? Mana endi to'g'ri aytdingiz. O'sha gapni aytsa, sen xotinni qulisan, kirib ketasan. Yo'q, u xotin quliga kirmaydi. To'xtanglar, to'xtanglar. Oilada erkak kishi ustuvor bo'lsa, erkak kishi ustun bo'lsa, shu oilani erkagi bo'lsa, mana shu oilada hayot chiroyli bo'ladi. Ilmi yo'q oilalarda kelinni yarim kechasiga chop qoladi, uyqu bermaydi, zulm qiladi, xohlagan ishini, xohlagan ko'yini qiladi. Yo'q, bunlar shunday qilishadi. Vaqtida ular ham kelin bo'lgan. Boshqacha bo'lib ketadi. Qaynonalarga bitta maslahatim bor edi meni. Shu kelini bilan o'g'lini erkin holatga qo'ysin. Chunki ular ham yashasin. Ular yashab bo'ldi. O'zini yashaydigan davrda yashab bo'ldi. Nima qiladi aralashib? Hozirgi yoshlarni erkin qo'ysangiz, o'zi hammasini mehram beradi. Hamma narsada o'zi oladi o'sha ayol ham. O'sha ayolga qo'yish kerak. O'zi yashash kerak oldin. Kishi erkak kishi eshitinglar. Erkak kishi ayoli bilan onasini
teng tarozi pallasi teng ushlashi kerak. Ana o'shanda tinchlik bo'ladi. Agar tarozini bir xil ushlay olmasa, mana shunda har xil nima. Men sizga bitta narsa aytdim. Bir xil qaynanalar bordi, xohlaydi xotinini o'sha ko'zini oldida urishini, tinchlanishini. O'sha uchun alohida bo'lish kerak dedim. Yo'q, gap alohida bo'lishda emas. Umuman birga bo'lib ham shu narsa bo'lish mumkin. Eng muhim narsa bu muhokamani 2 soat qilsangiz ham tugamaydi. Chunki kimdir betta qaynana, kimdir kelin, kimdir shu vaziyatni ko'radigan narsada bitta narsa, eng zo'r narsa qaynanalarni o'zini eri bilan baxtli hayot kechirishi. Misol uchun, lekin bizda ha, endi shu javobni aytmoqchiman. Masalan, eri yo'q, ajrashgan, o'lgan bo'lishi mumkin. Ular o'zida fikrlashini o'zgartirish kerak. Ayol kishi eri bilan baxtli yoki ersiz ham baxtli hayot kechirsa, u kelin ayblashdan to'xtaydi. Hozir birinchi qahramonimizga savol bermoqchiman. Turmush o'rtog'ingiz nima deyaptilar? Ular qanday fikrdalar? Bu kelinimizni dedilar, tursa tursin, biz uni haydamaganmiz, yashasin. Men boya bitta qizimizga aytdilarki, qaynana bilan turish shart emas, u bu dedi. Mana biz ikkalamiz xo'jayinim umuman ko'rmaydilar. Men azgina bo'lsa ham ko'raman. Endi o'zlarini, ota-onalarini bizan o'rnimizga qo'yib ko'rsinlar-da, kelinlari xuddi shu ish qilsa nima degan bo'lardilar. Qaynanali kelin qarqara kelin. Qaynanasiz kelin masqar ekan. Nimasidir babir bizi bo'lmasa o'zam adelning yashab ko'rishdi. Qaynanam bilan uylari bo'sh edi. 2 kunda bir-birini go'shini yeb, qaynana onasini kelinim chaqirib qop ketibdi. Xo'p, men yo'qman, adozi yo'la. Bir-biri bilan ikkalasi urushib qop ketdi. Endi nima deysizlar? Maqsad nima? Oilani saqlab qolish, birga turishmi yoki ajrashtirishmi? Men hech qachon ajratishni o'ylamaganman, o'ylamayman ham dunyo turguncha. Bolalarim, mana shu o'g'lim ham, kelinim ham, nevaralarim ham birga yashasin. Hozir men aytaman, 3 kun bo'tdi, 2 kun bo'tdi. Bunaqada to'g'risi, o'g'lim yurib ketadi. Bittasini topadi, chunki har kuni xotin yonida bo'lmagandan keyin libo erkak yuradi. Erkaklarimiz ham meni zo'r, lekin opaylaylansin. 3-4 kun xotinlarni ayiqqa qo'yib qo'ysanglar, kelsanglar kelmasa, yo'q, men oyim bilan turmayman, onam bilan turmayman, men o'zim yashayman, hali aytganinglarda adelni desa-de, nimadir deylar. Qani ota-onalarni shuna boqib, 9 oy qornida ko'tarib, emizib, oyoqqa turg'izguncha, voy, buni yiqilib tushdi-yu, yiqilmasin, men buni qo'yman, buni qo'yilu, deb katta papalab qilgan katta bolalar-de. Xotini shunaqa qilib tursa, yoki sizlar shunaqa onalarni shuncha o'zingizlar mana bola boqyapsizlar, bolalaringizlar katta bo'lganingizda xuddi shu ishni qilganda nima qilardinglar? Biz o'g'lingizga hamda keliningizga insof so'raymiz. Marhamat, ikkinchi qahramonimiz, afsus 10 yildan beri oilangiz bo'lmabdi, lekin bizni tomosha qilayotgan qaynonalarga qanday so'zlarni aytgan bo'lardingiz? Erkinlik berish kerak, siqish kerak emas. Men chunki juda siqildim. Hamma o'qishga topshirganimda, Tartu universitetiga kirgan, qaynanam shu o'qishdan ketasiz, отчисление bo'lasiz deganlar, men o'sha отчисление bo'lganman-da. Hamma narsaga imkon berish kerak, o'qitish kerak, kerak bo'lsa kurslarga borish kerak, ruxsat berish kerak, lekin chegaralangan holda. Rahmat. Demak, hurmatli teletomoshabinlar, ko'rsatuvimiz o'z nihoyasiga yetdi. Bizni tomosha qilayotgan erkaklarga aytar so'zim, biz ayolingizga yon bosing yoki onangizga ko'proq yon bosing demaymiz. Shunchaki oltin tenglikni me'yorda ushlang deymiz. Siz oilaning ustunisiz. Keyingi zarb ko'rsatuvda ko'rishguncha, xayr aytsam.